Abror ukam, shu yerdamisan? Shu yerdaman. Полный zali свет ini yoqib yuborgin. Qabul. Qalay chiqibdi? Juda ham chiroyliman. Bitta layklar ayamisizlar, men sizlarga qisqacha обзор ni qilib beraman. Bu yerda biz полный formalarni taxlaganmiz. Retro formalar, 90 milli formalar, детский formalar. Mana bu yoqda тренировочный formalar, xohlaganinglar olasizlar, razmeri ham turibdi. 3 ta раздевалка qilib qo'yganmiz. Kiyib ko'rib, kassaga pul to'lab olib chiqib ketaverasizlar. Davom etamiz. Mana formalarni ko'ryapsam, hali to'ldirib ulgurmadik. Osmaganlarimiz ham bor. Harakat qilamiz shanba отдых ga to'ldirib qo'yishga. Butiga 500 tadan oshiq joy qilgan edik. Yana joy qolib ketdi. Общий 600 ta joy qildik. Zakaz qilib qo'yganmiz. Qaranglar, juda ham chiroyli turibdi. To'g'rimi? Носки li butsilar. Носки siz butsilar, сороконожка lar ketma-ket qilib, model-model qilib taxlab qo'yganmiz. Endi bemalol qiynalmasdan kelib olsanglar bo'ladi. Bu yoqda щитки ni assortimentini qaranglar, orqasida ham hozir ko'rsataman. Endi удобно bo'ldi. Mana bularni qaranglar. Oldingi do'konimizda butsilar коробка da turadi, sal dilli xira qilardi. Mana biz maqsadimizga erishdik. Juda ham qulay joy qilib oldik. Yana davomi keladi bularni. Mana bu yerda щитки larni ham ko'ringlar. Assortimentini. Bu hali hammasi emas dedim-ku, mana щитки lar. Командный щитки larni отдельно отдельно qilib qo'ydik. Bu yerda командный getrilar. Assortimentimiz juda ham katta edi. Mana sizlarga endi keng joyda bemalol ko'rsatib bera olamiz. Vakansiya ko'rsatgan ko'rsam, razmer razmeriga, model modeliga, Puma, Predator hammasini bu yerga taxlab qo'yganmiz. Qiynalmasdan kiyib ko'rib olib ketaverasizlar. Bu yoqda mana buti uchun sumkalar, mana bu yerda koptoga joy qilgan. Buni hali to'ldirib ulgurmadik. Ertaga to'ldirib qo'yamiz. Shanba kuni kelsa juda ham chiroyli bo'ladi. Yoqqan bo'lsa bitta layk qo'yasizlar. Biz faqat sizlar uchun harakat qilyapmiz. Hammaga rahmat.